O'rtoqlar, men jonli efirni boshlaganman. Ko'rib olishingiz mumkin. Mana jonli efir bo'lyapti. Sirdaryoda qilyapman va men aytganman, videoga bir martagina shartni bajardim deb yozinglar deganman. O'sha qaysidir insonga generator orqali chiqsa ham, bu inson g'olib bo'lsa ham, kirib qaraganimizda shartni bajardim deb ko'p marta yozgan bo'lsalar, sovg'a berilmaydi. Iltimos bir-birimizni hurmat qilaylik. Shuncha safardan beri halol qilib kelyapman. Allohga shukr, yaxshi barakali bo'lyapti. Sponsorlarimiz uchun ham ularning talablarini inobatga olgan holatda ham 2 kunda, 3 kunda men tugatib tashamayman. Bir hafta davomida qilaman bu konkursni va sizlarga axvatingiz ko'tarilib, bir prosmotringiz ko'tarilib, inshaalloh yaxshi natija bo'ladi. Bu telefonimda primoy qilyapman, bu telefonimda stories qilyapman. Biz g'oliblarni aniqlashni boshladik. Hozir mana birin-ketin pullarni egalariga topshiramiz.